Assalomu alaykum, bizni kuzatib turganlar. Andijon viloyati, Andijon tumani. Andijon tumani, Og'illuq mahallasi. Andijon tuman, Og'illuq mahallasiga o'rnatildi. O'rnatib berdik. Mana xonadonimiz 14 ta radiator bor deyishdi. Sistemani Sherxon qilgan. Biz yerdamiz. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomer. Котёл ga gap yo'q. Nomer. Nomer 91lik 116 09 79. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Doimo O'zbekiston bo'yicha xizmatdamiz. Yasha. Pro Max'ning aqlli котёл imiz. Ko'rishlar mumkin. Bunker avtobot котёл imiz. Mana usta akamiz группа безопасности graduslar qo'yib, chiroyli qilib montajlar qilib berishdi akamizga. Котёл imizni komplektida miyasi, stabilizatori, motor reduktori, ХОВОП deydigan komplektda bo'ladi. Kimga shunday aqlli Pro Max yoki без Pro Max котёл lar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Imkon qadar kelishtirib qo'yib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bittadan like tashlamaysizlar.